Baralla kuy-navo yangrar jarangli. Jizzax viloyati G'allaorol tumani. Fayzli oilada to'y va shodiyona, Esonturdievlar chorlaydi yana. Azizlar, siz uchun sado kuylari, Jaloliddin Sojidaxon nikoh to'ylari. Aziz mehmonjonlar, o'ynab kulamiz, sizni nikoh to'yga taklif qilamiz. Hurmat bilan Qoraobchi qishlog'i, Esonturdievlarning xonadoni, Jizzax viloyati, to'yxona manzil, 14 dekabr, 16:00. Visol to'yxonasi chorlaydi sizni. Mezbonlar qarshilar har o'g'il qizni. To'kin dasturxonda nozu ne'matlar, iliq iltifotlar quvnatar ko'zni. Keling, fayzimizga mehmon bo'linglar. Go'zal davramizda o'ynab kulinglar. Juftlikka baxt tilab ezgu niyatda, Sojidaxondan kelin salom olinglar. Allohim barchani to'yga yetkazsin. Ikki yosh juftlikka baxtni tutamiz. Esonturdievlar dasturxoniga barcha azizlarni to'yda kutamiz.